Bu dersimizde hosila va uning tatbiqlari mavzusida berilgan misollar yechimini o'rganib chiqamiz. Dastlab esa misollarni ishlashda bizga yordam beradigan qoidalar, ya'ni eng asosiy elementar funksiyalarning hosilasi qanday ekanligini takrorlab chiqamiz. Birinchi qoida: o'zgarmas sonning hosilasi doimo 0 ga teng bo'ladi. Ikkinchi qoida: darajali funksiyani, ya'ni x darajasida n ko'rinishidagi funksiyani hosilasi n ko'paytirilgan x darajasida n-1 ga teng bo'ladi. N bu yerda o'zgarmas son. 3-qoida: ko'rsatkichli funksiya, ya'ni a darajasida x ko'rinishidagi funksiyani hosilasi a darajasida x ko'paytirilgan ln a ga teng bo'ladi. A bu yerda o'zgarmas son. Y darajasi x ni hosilasi esa y darajasi x ga teng bo'ladi. 4-qoida: logaritmik funksiya, ya'ni logaritm a asosga ko'ra x ni hosilasi 1 taqsim x ko'paytirilgan ln a ga teng bo'ladi. Ln x ni hosilasi esa 1 taqsim x ga teng bo'ladi. 5-qoida: sinus x ni hosilasi kosinus x ga teng bo'ladi. Kosinus x ni hosilasi esa minus sinus x ga teng bo'ladi. 6-qoida: tangens x funksiyasi hosilasi 1 taqsim kosinus kvadrat x ga teng bo'ladi. Katangens x ni hosilasi esa minus 1 taqsim sinus kvadrat x ga teng bo'ladi. 7-qoida: biror bir elementar f funksiyasi argumentida boshqa bir elementar gx funksiya joylashgan bo'lsa, bunday funksiyamiz murakkab funksiya deb ataladi. Murakkab funksiyani hosilasini topganimizda berilgan funksiyani hosilasiga argumentda turgan funksiyani hosilasini ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Endi yig'indini hosilasini topganimizda qo'shiluvchilarni har biridan alohida-alohida hosil olib qo'yamiz. Ko'paytmani hosilasi esa, ya'ni u ko'paytirilgan v ni hosilasi teng bo'ladi u'v plus uv'ga. Bo'linmani hosilasi, ya'ni u bo'lingan v ni hosilasi u'v minus uv' taqsim v kvadratga teng bo'ladi. Bu yerda v 0 ga teng bo'lishi mumkin emas. Endi esa misollarni yechimini o'rganishni boshlaymiz. Birinchi misol: fx teng x kvadrat taqsim 6 minus 2 sinus x funksiyani hosilasini toping. Demak f'x teng bo'lar ekan 1 taqsim 6 ko'paytirilgan x kvadratni hosilasi 2x ga teng bo'ladi. Minus 2 ko'paytirilgan sinus x ni hosilasi kosinus x ga teng bo'ladi. Demak fx funksiyamizni hosilasi teng bo'lar ekan x taqsim 3 minus 2 kosinus x ga. To'g'ri javob demak A variantda joylashgan. Ikkinchi misol: fx funksiyaning x 0 teng 1 nuqtadagi hosilasini toping. Dastlab fx funksiyasi hosilasini topib olamiz. Demak f'x teng bo'ladi 1 taqsim ln 2 ni yozib olamiz. Sababi ln 2 o'zgarmas son, ko'paytirilgan x ko'paytirilgan 2 darajasi x ni hosilasini topamiz, ya'ni ko'paytmani hosilasi x ni hosilasi 1 ga teng bo'ladi. Ko'paytirilgan 2 darajasi x qo'shilgan x ko'paytirilgan 2 darajasi x ni hosilasi esa 2 darajasi x ln 2 ga teng bo'ladi. Minus 1 taqsim ln kvadrat 2 ni yozib olamiz, chunki bu ham o'zgarmas son. Ko'paytirilgan 2 darajasi x ni hosilasi 2 darajasi x ln 2 plus 2x ni hosilasi 2 ga teng bo'ladi. Biroz soddalashtirib olamiz. f'x teng bo'ladi 1 taqsim ln 2 ko'paytirilgan 2 darajasi x plus x ko'paytirilgan, demak 2 darajasi x ln 2 minus 2 darajasi x taqsim ln 2 plus 2. Demak biz fx funksiyasi hosilasini topib oldik. Endi mana shu hosilasini 1 ga teng bo'lgan nuqtadagi qiymatini topib olamiz. Demak f'1 teng bo'ladi 1 taqsim ln 2 ko'paytirilgan barcha xlarni o'rniga 1 ni qo'yib chiqamiz. Demak 2 plus 2 ko'paytirilgan ln 2 minus 2 taqsim ln 2 plus 2. Demak qavsni ochib chiqamiz. 2 taqsim ln 2 plus 2 minus 2 taqsim ln 2 plus 2 barobar. Demak 2 taqsim ln 2 larning yig'indisi 0 bo'lib ketadi. 2 ga 2 ni qo'shadigan bo'lsak 4 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob D variantda joylashgan. 3-misol: A va B nuqtalaridan o'tuvchi to'g'ri chiziqqa parallel bo'lgan fx teng logaritm 2 asosga ko'ra x funksiya grafikiga o'tkazilgan urilma tenglamasini burchak koeffitsiyentini toping. Demak A va B nuqtalaridan o'tuvchi to'g'ri chiziqni ifodalovchi funksiyamiz y teng k1x plus b1 ko'rinishida bo'ladi. Fx funksiyasi grafikiga o'tkazilgan urilmamiz to'g'ri chiziq bo'ladi. Bu to'g'ri chiziqni ifodalovchi funksiya esa y teng k2x plus b2 ga teng bo'ladi.
Bizden urunmani burchak koeffitsiyenti so'ralgan, demak k2ni topishimiz kerak bo'ladi. Mana bu ikkita nuqtadan foydalanib k1ni qiymatini topishga harakat qilamiz. Demak, x ning qiymati 1 ga teng bo'lganda y ning qiymati 0 ga teng bo'lar ekan. Demak, 0 barobar k1 plus b1. X ning qiymati 4 ga teng bo'lganda y ning qiymati 2 ga teng bo'lar ekan. Demak, y 2 ga teng bo'ladi qachonki x 4 ga teng bo'lganda. 4 k1 plus b1. Demak, ikki nomaʼlumli ikkita tenglamadan tashkil topgan sistemani ishlashga harakat qilamiz. Pastdagi tenglamadan yuqoridagi tenglamani ayirib yuboramiz. Demak, 2 teng bo'ladi 3 k1. B1 dan B1 ni ayiradigan bo'lsak 0 ga teng bo'ladi. Bu yerdan k1 ning qiymatini topadigan bo'lsak 2 taqsim 3 ga teng bo'ladi. Endi mana bu ikkita to'g'ri chiziqlarimiz parallel bo'lganligi uchun k1 teng bo'ladi k2 ga. Sababi ikkita to'g'ri chiziqni parallellik sharti ularning burchak koeffitsiyentlari bir-biriga teng bo'lishidir. K1 K2 ga teng bo'ladigan bo'lsa, K2 ning qiymati ham teng bo'ladi 2 taqsim 3 ga. Demak, to'g'ri javob C variantda joylashgan. 4-chi misol fx funksiyasining hosilasini toping. Demak, f'x teng bo'ladi 3 ko'paytirilgan sinus x ning hosilasi kosinus x ga teng bo'ladi plus 3 ko'paytirilgan kosinus x ning hosilasi esa minus sinus x ga teng bo'ladi plus 3 pi ning hosilasi 0 ga teng bo'ladi. Sababi o'zgarmas sonning hosilasi doimo 0 ga teng bo'ladi. Demak, fx funksiyamizning hosilasi teng bo'lar ekan 3 kosinus x minus 3 sinus x ga. To'g'ri javob demak D variantda joylashgan. 5-chi misol fx funksiyasining hosilasini toping. f'x teng bo'ladi x kvadratning hosilasi 2x ga teng bo'ladi. Minus 5x ning hosilasi minus 5 ga teng bo'ladi. O'zgarmas sonning hosilasi, ya'ni 4 ning hosilasi 0 ga teng bo'ladi. Plus logarifm 5 asosiga ko'ra x ning hosilasi 1 taqsim x ko'paytirilgan ln 5 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob demak C variantda joylashgan. 6-chi misol quyidagi funksiyalardan qaysi biri fx funksiyasining hosilasiga teng bo'ladi? Bu yerda y darajasida 3x plus 5 funksiyamiz murakkab funksiya hisoblanadi. Sababi ko'rsatkichli funksiyani argumentida chiziqli funksiya joylashgan. Kosinus 3x plus pi taqsim 4 funksiyamiz ham murakkab funksiya bo'ladi. Sababi trigonometrik funksiyani argumentida chiziqli funksiya joylashgan. Demak, fx funksiyasining hosilasini aniqlaganimizda murakkab funksiyani hosilasini aniqlashdagi qoidaga amal qilamiz. f'x teng bo'ladi 1 taqsim 3 ko'paytirilgan y darajasida 3x plus 5 ning hosilasi o'ziga teng bo'ladi. Y darajasida 3x plus 5 ko'paytirilgan, demak argumentda joylashgan funksiyani hosilasini ko'paytirib qo'yamiz. 3x plus 5 ning hosilasi 3 ga teng bo'ladi. Endi kosinus ning hosilasi minus sinus ga teng bo'ladi. Demak sinus 3x plus pi taqsim 4 ko'paytirilgan argumentni hosilasi 3x plus pi taqsim 4 ning hosilasi 3 ga teng bo'ladi. Demak f'x barobar 1 taqsim 3 ni 3 ko'paytirsak 1 ga teng bo'ladi. Y darajasida 3x plus 5 qoladi. Demak minus 3 ko'paytirilgan sinus 3x plus pi taqsim 4. Demak mana shu funksiyamiz fx funksiyasining hosilasiga teng bo'ladi. To'g'ri javob variantlarda berilmagan. 7-chi misol fx funksiyasining x0 teng pi taqsim 2 nuqtadagi hosilasini toping. Dastlab fx funksiyasining hosilasini o'zini topib olamiz. f'x teng bo'ladi 5 ning hosilasi 0 ga teng bo'ladi. Kotangens x ning hosilasi minus 1 taqsim sinus kvadrat x ga teng bo'ladi. Demak biz hosilani topib oldik. Hosilani endi pi taqsim 2 nuqtadagi qiymatini aniqlaymiz. f' pi taqsim 2 teng bo'ladi. X larning o'rniga pi taqsim 2 ni qo'yib chiqamiz. Minus 1 taqsim sinus kvadrat pi taqsim 2 barobar minus 1 taqsim sinus pi taqsim 2 da 1 ga teng bo'ladi. 1 ning kvadrati 1 ga teng bo'ladi. Javob minus 1 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob demak C variantda joylashgan. 8-chi misol berilgan fx funksiyasining eng kichik qiymatini toping. Buning uchun dastlab belgilash kiritib olamiz. 17 taqsim 2x kvadratni t deb belgilash kiritamiz. Mana bu kasrning qiymati doim musbat bo'lganligi uchun t ham musbat qiymatlarni qabul qilishi shart. 32 x kvadrat taqsim 17 esa teng bo'ladi 16 taqsim t ga. Endi mana shu belgilash kiritilgan ifodalarni funksiyamizga olib borib qo'yamiz. Bizda y funksiya hosil bo'ladi. T qo'shilgan 16 taqsim t. Umumiy maxraj berib yuboramiz. T
t kvadrat plus 16 taksim t. Şimdi mana şu funksiyonu en küçük kıymetini topuşa hareket kılamız. Bunun için y funksiyonunun hasılasını 0'ye teğinleyip ekstremum kıymetlerini topuşumuz gerek buladı. Y şirik teğin buladı. Bölünmenin hasılasını anıqlayımız. Demek ki suratımızın hasılası 2 t ge teğin buladı. Küp aytırılgan mahrajın özü ayrılgan suratını özünü yazamız. Unga ko'paytiramiz, mahrajimizning hosilasi t ning hosilasi 1 ga teng bo'ladi. Taqsim mahrajning kvadrati t kvadrat. Biroz soddalashtirib olamiz. Suratimizni qavslarni ochib chiqadigan bo'lsak, t kvadrat minus 16 ga teng bo'ladi. Taqsim t kvadrat. Demak, hosilamizni 0 ga tenglashimiz kerak bo'ladi. T kvadrat minus 16 teng 0 tenglik hosil bo'ladi. Demak, bu tenglamamizni ishlaydigan bo'lsak, t1 teng bo'ladi 4 ga. T2 teng bo'ladi minus 4 ga. Demak bizda t ning qiymati doim musbat bo'lishi kerak. Minus 4 bo'la olmaydi. Demak mana bu qiymatni tekshirishimiz kerak bo'ladi. Demak sonuqda 4 ni belgilab olamiz. Bu ekstremum qiymatimiz endi minimum, maksimum shuni aniqlashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun 4 dan katta qiymatlarni hosilamizga olib kelib qo'yamiz. Demak hosilamiz musbat qiymatlarni qabul qiladi. 4 dan kichkina bo'lganda t ning qiymati hosilamiz manfiy bo'lar ekan. Hosila manfiy bo'lgan oraliqlarda funksiyamiz kamayuvchi bo'ladi. Hosila musbat bo'lgan oraliqlarda funksiyamiz o'suvchi bo'ladi. Ko'rinib turibdiki, demak t 4 ga teng bo'lganda funksiyamiz minimum qiymatga erishar ekan. Demak y minimum teng bo'ladi t ning o'rniga, demak 4 ni joylashtiramiz. 4 qo'shilgan 16 taqsim 4 barobar 4 plus 4. Demak javob 8 ga teng bo'lar ekan. Fx funksiyamizning minimum qiymati demak 8 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob B variantda joylashgan. 9-chi misol fx funksiyasining x0 teng pi taqsim 2 nuqtadagi hosilasini toping. Dastlab fx funksiyasining hosilasini topib olamiz. f'x teng bo'ladi 4 ning hosilasi 0 ga teng bo'ladi. Katangens x ning hosilasi minus 1 taqsim sinus kvadrat x ga teng bo'ladi. Endi hosilamizni pi taqsim 2 nuqtadagi qiymatini topib olamiz. X larning o'rniga pi taqsim 2 ni qo'yib chiqamiz. Minus 1 taqsim sinus kvadrat pi taqsim 2 barobar minus 1 taqsim 1 ning kvadrati 1 ga teng bo'ladi. Demak javobimiz minus 1 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob D variantda joylashgan. 10-chi misol rasmda y teng fx funksiyasining grafigi tasvirlangan. f'x ko'paytirilgan fx katta yoki teng 0 tengsizlikning 0 6 oraliqdagi yechimlarini toping. Grafikka yaxshilab e'tibor qaratamiz. 0 6 oraliqda fx funksiyasining grafigi x o'qini yuqori qismda joylashgan. Bundan kelib chiqadiki 0 6 oraliqda fx funksiyamiz doimo musbat qiymatlarni qabul qilar ekan. Demak, fx funksiyamiz mana shu oraliqda doim musbat qiymatlarni qabul qilsa, ko'paytma musbat bo'lishi uchun f'x katta yoki teng 0 dan bo'lishi shart. Demak, funksiyaning hosilasi f'x teng bo'ladi mana shu funksiyani grafikiga o'tkazilgan urinmani burchak koeffitsiyentiga. Burchak koeffitsiyenti o'z navbatida tangens alfaga teng bo'ladi. Alfa esa bu yerda urinma hamda x o'qini musbat yo'nalishi bilan hosil qilgan burchakka teng bo'ladi. f'x katta yoki teng 0 dan bo'lsa, k ham katta yoki teng 0 dan bo'lishi kerak. Tangens alfa ham katta yoki teng 0 dan bo'lishi shart. Endi tangens mana shu holatda musbat bo'lishi uchun, aynan mana shu holatda musbat bo'lishi uchun alfa birinchi chorakda joylashgan bo'lishi kerak. Endi fikrlab ko'ramiz. 0 6 oraliqda funksiyani qaysi qismiga urinma o'tkazsak, alfamiz 0 90 gradus orasida joylashgan bo'ladi. Albatta 0 3 oralig'ida, ya'ni funksiyani mana bu qismlarga urinma o'tkazadigan bo'lsak, urinma hamda x o'qini musbat yo'nalishi bilan hosil qilgan burchagimiz 0 90 oralig'ida joylashgan bo'ladi. Demak, x tegishli bo'ladi 0 dan 3 gacha. Mana shu oralig'da urinmamiz hamda x o'qini musbat yo'nalishi bilan hosil qilgan burchagimiz birinchi chorakda joylashadi. Demak, tangens alfa musbat bo'ladi. Tangens alfa musbat bo'lgandan keyin funksiyamizning hosilasi ham doimo musbat bo'ladi. Endi x 3 ga teng bo'lganida urinmamiz x o'qiga parallel bo'lib qoladi. X o'qiga parallel bo'lsa, k 0 ga teng bo'ladi. Demak, x 3 ga teng bo'lgan qiymat tengsizligimizni qanoatlantiradi. Bundan kelib chiqadiki, yechimimiz 0 dan 3 gacha bo'ladi. 3 ham kiradi. Bunday javob variantlarda berilmagan. 11-chi misol fx funksiyasining x0 teng 3 nuqtadagi hosilasini toping. Dastlab fx funksiyamizda qatnashgan mana bu ildizimizni ratsional ko'rsatkichli darajaga o'tkazib olamiz. Demak, 4 ko'paytirilgan x plus 1 ni darajasida 1 taqsim 2 bo'ladi. Endi f'x ning qiymatini topamiz. 4 ko'paytirilgan
Derecenin kıymeti olduğu geçişe 1 taksim 2 kopaytırılgan x plus 1 derecesi de dereceden 1 ayıramız. 1 taksim 2'den 1 ayıra diyelim olsak minus 1 taksim 2 geteyim buladı kopaytırılgan. Şimdi bu mürekkep funksiyonu bulgenlik için argumentini haslasını kopaytırıp koyamız. X plus 1'nin haslası 1 geteyim buladı. Demek bana haslasını topu bulduk. Şimdi f' 3'ünün kıymetini topamız. Turunu kopaytıramız 1 taksim 2 geteyim buladı. Demek 3'ye 1'ni koşadigan bo'lsak, tur derecesi de minus 1 taksim 2 beraber 2 kopaytırılgan. Minus dereceden kutuladigan bo'lsak, 1 taksim tur derecesi de 1 taksim 2 bo'ladi. Beraber 2 taksim tur derecesi de 1 taksim 2. Ildiz aslı da turga teng bo'ladi. Demek cevap 2 taksim 2'ye teng bo'lar ekan. Bu ise 1'ye teng bo'ladi. Doğru cevabımız C variantda joylashgan. 12. misol berilgan fx funksiyasining eng kichik qiymatini aniqlang. Dastlab funksiyamizda qatnashayotgan 17 taqsim 2x kvadrat ifodaga belgilash kiritamiz. Ya'ni mana shu kasrimizni t deb belgilash kiritamiz. Kasrning qiymati doimo musbat bo'lganligi uchun t ham musbat qiymatlarni qabul qilishi shart. 36 x kvadrat taqsim 17 esa teng bo'ladi 18 taqsim t ga. Endi belgilash kiritilgan ifodalarni funksiyamizga olib borib qo'yamiz. Bizda y funksiya hosil bo'ladi. T qo'shilgan 18 taqsim t. Umumiy maxraj berib yuboramiz. T kvadrat plus 18 taksim t. Şimdi mana şu funksiyanın minimum kıymetini topishimiz kerak bo'ladi. Bunun için funksiyamızın xoslasini nolga tenglab ekstremum kıymetlerini topamız. Y' teng bo'ladi. Bo'linmaning xoslasini topamız. Demek suratımızın xoslasi 2t ga teng bo'ladi. Ko'paytirilgan mahrajimizni o'zi ayrilgan. Suratimizni o'zini yozamiz. Ko'paytirilgan mahrajimizni xoslasi t ni xoslasi 1 ga teng bo'ladi. Taqsim mahrajni kvadrati t kvadrat. Suratimizni soddalashtiradigan bo'lsak, t kvadrat minus 18 ga teng bo'ladi. Taqsim t kvadrat barobar 0. Demek xoslasini 0 ga tenglab ekstremum qiymatlarini topamiz. Bu yerdan t kvadrat minus 18 teng 0 tenglik hosil bo'ladi. T 1 ning qiymati teng bo'ladi. Ildiz ostida 18 ga. T2'nin kıymeti teng bo'ladi. Minus ildiz ostida 18 ga. T'nin kıymeti bizda doimo musbat bo'lishi shart. Demek minus ildiz ostida 18 ga teng bo'la olmaydi. Faqatgina mana bu kıymetini kabul qiladi. Ekstremum kıymetini topdik. Endi bu kıymatda funksiyamiz minimumga erishadimi yoki maksimumga erishadimi shuni aniqlashimiz kerak bo'ladi. Ildiz ostida 18. Demek ildiz ostida 18 dan katta kıymetlarini funksiyaning xoslasiga olib keladigan bo'lsak, musbat kıymetlarini kabul qiladi. Ildiz ostida 18 dan kichkina kıymetlarini xoslaga qo'yadigan bo'lsak, manfiy kıymetlarini kabul qiladi. Hosila manfi bo'lgan oraliqlarda funksiya kamayuvchi bo'ladi. Hosila musbat bo'lgan oraliqlarda funksiyamiz o'suvchi bo'ladi. Demek ko'rinib turibdiki, t ildiz ostida 18 ga teng bo'lganda funksiyamiz minimum qiymatga ega bo'lar ekan. Demek y minimum teng bo'ladi. T larni o'rniga ildiz ostida 18 ni qo'yamiz. Ildiz ostida 18 qo'shilgan 18 taqsim ildiz ostida 18 barobar ildiz ostida 18 qo'shilgan ildiz ostida 18 teng bo'ladi. 2 ildiz ostida 18 ga. Demak, fx funksiyamizning minimum qiymati teng bo'ladi. Ildiz ostida 18 3 ildiz ostida 2 ga teng bo'ladi. Demak, 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 6 ildiz ostida 2 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob variantlarda berilmagan. 13-chi misol fx funksiyasining xoslasini toping. Demak, f'x teng bo'ladi. X kvadratni xoslasi 2x ga teng bo'ladi. Minus 4x ni xoslasi minus 4 ga teng. Minus 5 ni xoslasi 0 ga teng bo'ladi. Sababi o'zgarmas sonni xoslasi doimo 0 ga teng. Logaritm 5 asosga ko'ra x ni xoslasi 1 taqsim x ko'paytirilgan ln 5 ga teng bo'ladi. Demak, to'g'ri javobimiz B variantda joylashgan. 14-chi misol fx funksiyasining xoslasini toping. Demak, f'x teng bo'ladi. X kvadratni xoslasi 2x ga teng bo'ladi. Minus 6x ni xoslasi minus 6 ga teng bo'ladi. Minus 6 ni xoslasi 0 ga teng bo'ladi. Qo'shilgan logaritm 5 asosga ko'ra x ni xoslasi 1 taqsim x ko'paytirilgan ln 5 ga teng bo'ladi. Demak, to'g'ri javobimiz B variantda joylashgan. 15-chi misol rasmda grafikga keltirilgan fx funksiya uchun quyidagi tengliklarning qaysi biri to'g'ri? Demak, chizmadagi berilgan ma'lumotlardan foydalanib x minus 1 ga teng bo'lganda y minus 1 ga teng bo'lishini aniqlaymiz. Demak, f minus 1 teng bo'ladi minus 1 ga. X ning qiymati minus 2 ga teng bo'lganda y ning qiymati 0 ga teng bo'ladi. Demak, f minus 2 0 ga teng bo'ladi. Endi f' minus 1 ni aniqlaymiz. F' minus 1 ning ma'nosi
x teng minus bir noktaya o'tkazilgan urinmani burchak koeffitsiyentiga teng bo'ladi, ya'ni k ga teng bo'ladi. X teng minus bir noktada funksiyaning grafigiga o'tkazilgan urinmamiz x o'qiga paralel bo'ladi. Urinma x o'qiga paralel bo'lsa, k'ning qiymati 0 ga teng bo'ladi. Demak f' minus bir 0 ga tengligi aniqlandi. F' minus 2 ni aniqlaymiz. Bu esa x teng minus 2 ga teng bo'lgan nuqtada o'tkazilgan urinmani burchak koeffitsiyentiga teng bo'ladi. Grafikka yaxshilab e'tibor qaratadigan bo'lsak, minus 2 nuqtaga urinma o'tkazadigan bo'lsak, urinma hamda x o'qini musbat yo'nalishdagi burchak, ya'ni alfa o'tmas burchakka teng bo'ladi. O'tmas burchaklarda tangens alfa manfiy qiymatlarni qabul qiladi. Demak f' minus 2 qandaydir manfiy songa teng bo'ladi. Endi variantlarini tekshirib chiqamiz. A variant f' minus 1 qo'shilgan f minus 1. F' minus 1 ning qiymati 0 ga teng bo'ladi. Qo'shilgan f minus 1 da minus 1 ga teng bo'lar edi. Demak yig'indi minus 1 ga teng bo'lar ekan. A variantdagi berilgan tengligimizda 0 ga teng bo'lishi aytilgan. Demak A variant o'rinli emas. Endi B variantni tekshirib chiqamiz. F' minus 2 demak qandaydir manfiy songa teng bo'ladi. Manfiy son qo'shilgan. Demak f minus 1 da minus 1 ga teng bo'ladi. Manfiy songa minus 1 ni qo'shadigan bo'lsak javob manfiy son chiqadi. B variantdagi tenglikda bu ham 0 ga teng bo'lishi aytilgan. Demak bu variant ham o'rinli emas. C variantni tekshirib chiqamiz. F' minus 1 ni qiymati demak 0 ga teng bo'ladi. Qo'shilgan f minus 2 ni qiymati ham 0 ga teng bo'ladi. 0 ga 0 ni qo'shadigan bo'lsak 0 bo'ladi. C variantimiz demak o'rinli bo'ladi. D variantni tekshiramiz. F' minus 2 demak qandaydir manfiy son qo'shamiz. F minus 2 0 ga teng bo'ladi. Manfiy songa 0 ni qo'shadigan bo'lsak yana manfiy son chiqadi. Demak D varianti o'rinli emas. To'g'ri javob C variantda joylashgan. 16-chi misol fx funksiyaning x0 teng 8 nuqtadagi hosilasini toping. Fx teng bo'ladi 4 ko'paytirilgan ildizni ratsional ko'rsatkichli daraja ko'rinishida o'tadigan bo'lsak x plus 1 darajasida 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Endi hosilasini topishga harakat qilamiz. F' x teng bo'ladi 4 ko'paytirilgan daraja ko'rsatkichi 6 ga ko'paytirish bo'lib tushadi. X plus 1 darajasida 1 taqsim 2 dan 1 ni ayiradigan bo'lsak minus 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Ko'paytirilgan murakkab funksiya bo'lganligi uchun argumentda x plus 1 joylashgan. X plus 1 ni hosilasini ko'paytirib qo'yamiz. X plus 1 ni hosilasi demak 1 ga teng bo'ladi. Soddalashtiradigan bo'lsak 4 ni ko'paytiramiz 1 taqsim 2 ga 2 ga teng bo'ladi. Minus darajadan qutuladigan bo'lsak taqsim x plus 1 darajasida 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Endi esa hosilamizni 8 nuqtadagi qiymatini topib olamiz. F' 8 barobar 2 taqsim x ning o'rniga 8 qo'yadigan bo'lsak 9 darajasida 1 taqsim 2 teng bo'ladi. 2 taqsim ildiz ostida 9 ga javob esa 2 taqsim 3 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob B variantda joylashgan. 17-chi misol agar fx funksiyaning eng kichik qiymati a ga teng bo'lsa f ani qiymatini toping. Fx teng x kvadrat minus 5. Demak mana shu funksiyaning eng kichik qiymatini topishimiz uchun dastlab hosilasini 0 ga tenglashimiz kerak bo'ladi. Bu orqali biz funksiyaning ekstremum qiymatlarini topishimiz mumkin. F' x barobar kx ga. Demak hosilasini 0 ga tenglaydigan bo'lsak x teng bo'ladi 0 ga. Endi mana shu nuqta maksimum yoki minimum ekanligini aniqlab olamiz. Demak 0 dan katta qiymatlarni hosilaga olib kelib qo'yadigan bo'lsak musbat qiymatlarni qabul qiladi. 0 dan kichkina qiymatlarda hosilamiz manfiy qiymatlarni qabul qiladi. Hosila manfiy bo'lgan oraliqlarda funksiyamiz kamayuvchi bo'ladi. Hosila musbat bo'lgan oraliqlarda funksiya o'suvchi bo'ladi. Bundan kelib chiqadiki x 0 ga teng bo'lganda funksiyamiz minimum qiymatga erishadi. F x ni demak minimum qiymati teng bo'lar ekan x ning o'rniga 0 qo'yishimiz kerak bo'ladi. 0 ning kvadrati 0 ga teng bo'ladi. Ayrilgan 5 javob minus 5 ga teng bo'lar ekan. Demak a ning qiymati minus 5 ga teng bo'ladi. Endi f minus 5 ning qiymatini topadigan bo'lsak minus 5 ning kvadrati teng bo'ladi 25 ga. Ayiramiz 5 ni 25 dan 5 ni ayiradigan bo'lsak 20 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob c variantda joylashgan. 18-chi misol fx funksiyaning x0 teng pi taqsim 2 nuqtadagi hosilasini toping. Dastlab f' x ning qiymatini topib olamiz. 2 ning hosilasi 0 ga teng bo'ladi. Kotangens x ning hosilasi minus 1 taqsim sinus kvadrat x ga teng bo'ladi. Endi hosilamizni pi taqsim 2 nuqtadagi qiymatini topib olamiz. F' pi taqsim 2 teng bo'ladi. Minus 1 taqsim sinus kvadrat pi taqsim 2 ga. Sinus pi taqsim 2 da 1 ga teng bo'ladi. Demak javob minus 1 taqsim 1. Bu esa minus 1 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob D variant. 19-chi misol berilgan fx funksiyasining eng kichik qiymatini toping. Dastlab 27 taqsim 2x kvadratga t deb belgilash kiritamiz. Asrning qiymati doim musbat bo'lganligi uchun t ham musbat qiymatlarni qabul qilishi kerak. 98
8 x kvadrat taksim 27 teng bo'ladi 49 taksim t ga. Endi belgilash kiritilgan ifodalarni funksiyamizga olib borib qo'yamiz. Bizda y funksiya hosil bo'ladi. T qo'shilgan 49 taksim t. Umumiy maxraj beradigan bo'lsak, t kvadrat plus 49 taksim t funksiya hosil bo'ladi. Endi mana shu funksiyani eng kichik qiymatini topishga harakat qilamiz. Buning uchun funksiya hosilasini 0 ga tenglab ekstremum qiymatlarini topishimiz kerak bo'ladi. Y' barobar bo'linmani hosilasini topamiz. Suratimizning hosilasi 2t ga teng bo'ladi. Ko'paytirilgan maxrajimizning o'zi minus suratimizning o'zini yozamiz va maxrajimizning hosilasini ko'paytiramiz. T ning hosilasi 1 ga teng bo'ladi. Taqsim t kvadrat. Demak, hosilasini 0 ga tenglashimiz kerak bo'ladi. Dastlab suratimizni soddalashtirib olamiz. Qavslarni ochib chiqadigan bo'lsak, t kvadrat minus 49 ga teng bo'ladi. Taqsim t kvadrat. Demak, hosilasini 0 ga tenglaymiz. Bu yerdan suratimizni 0 ga tenglashimiz kerak bo'ladi. T kvadrat minus 49 teng bo'ladi 0 ga. Endi bu tenglamani degan bo'lsak t1 7 ga teng bo'ladi t2 minus 7 ga teng bo'ladi t ning qiymati doim musbat bo'lishi kerak demak minus 7 qiymatni qabul qila olmaydi faqatgina 7 ga teng bo'lgan qiymatni qabul qila oladi endi esa t 7 ga teng qiymatni qabul qilganda funksiyamiz maksimumga erishadimi yoki minimumga erishadimi shuni aniqlashimiz kerak bo'ladi buning uchun dastlab 7 dan katta qiymatlarni funksiyani hosilasiga olib kelib qo'yamiz 7 dan katta qiymatlarni qo'yadigan bo'lsak musbat qiymatlarni qabul qiladi hosila 7 dan kichkina qiymatlarni hosilaga olib kelib qo'yadigan bo'lsak, manfiy qiymatlarni qabul qiladi. Hosila manfiy bo'lgan oraliqlarda funksiyamiz kamayuvchi bo'ladi, hosila musbat bo'lgan oraliqlarda funksiyamiz o'suvchi bo'ladi. Ko'rinib turibdiki, t 7 ga teng bo'lganda funksiyamiz minimum qiymatiga erishar ekan. Demak, y minimum teng bo'ladi. T larni o'rniga 7 ni qo'yib chiqamiz. 7 qo'shilgan 49 taqsim 7 barobar 7 qo'shilgan 7 javob 14 ga teng bo'lar ekan. Fx funksiyasi minimum qiymati teng bo'ladi 14 ga. To'g'ri javob A variantda joylashgan. 20-misol fx funksiyasining x0 teng pi taqsim 2 nuqtadagi hosilasini toping. F'x ni topib olamiz. 3 ning hosilasi 0 ga teng bo'ladi. Kotangens x ning hosilasi minus 1 taqsim sinus kvadrat x ga teng bo'ladi. Endi hosilamizni pi taqsim 2 nuqtadagi qiymatni aniqlaymiz. F' pi taqsim 2 teng bo'ladi minus 1 taqsim sinus kvadrat pi taqsim 2 sinus pi taqsim 2 da 1 ga teng bo'ladi demak minus 1 taqsim 1 javob esa minus 1 ga teng bo'ladi to'g'ri javob d variantda joylashgan 21-misol fx funksiyasining hosilasini toping f'x teng bo'ladi 4 ko'paytirilgan tangens x ning hosilasi 1 taqsim kosinus kvadrat x ga teng bo'ladi minus 4 ko'paytirilgan ln x ning hosilasi 1 taqsim x ga teng bo'ladi ayrilgan 5 ning hosilasi 0 ga teng bo'ladi demak f'x barobar 4 taqsim kosinus kvadrat x minus 4 taqsim x to'g'ri javob a variantda joylashgan 22-misol rasmda fx funksiyasining grafigi tasvirlangan x ning minus 4,5 dan 5 gacha oraliqda nechta qiymatida fx funksiyasining hosilasi 0 ga teng bo'ladi demak bizga oraliq berilgan minus 4,5 dan 5 gacha savolda x ning nechta qiymatida f'x 0 ga teng bo'lishi so'ralmoqda f'x 0 o'zi bu yerda funksiyani grafigiga o'tkazilgan urinmani burchak koeffitsiyentiga teng bo'ladi demak f'x 0 k ga teng bo'ladi k bu urinmani burchak koeffitsiyenti f'x 0 0 ga teng bo'lsa k ham demak 0 ga teng bo'lishi kerak k 0 ga teng bo'ldi degani urinmamiz ya'ni to'g'ri chizig'imiz x o'qiga parallel bo'ldi degani endi biz nechta x 0 ning qiymatida ya'ni nechta x ning qiymatida o'sha nuqtaga o'tkazilgan urinmamiz x o'qiga parallel bo'lishini aniqlashimiz kerak bo'ladi demak urinmani burchak koeffitsiyenti 0 ga teng bo'lishi kerak urinmamiz x o'qiga parallel bo'lishi uchun urinmamiz funksiyani lokal maksimum yoki minimum nuqtalariga o'tkazilgan bo'lishi kerak demak qo'pol qilib aytadigan bo'lsak grafikdagi mana bu do'nglik yoki eng pastki chuqurlik qismlariga o'tkazilgan bo'lishi kerak bu nuqtalar bizda x 0 minus 4 nuqtamiz hamda x0 minus 2 nuqtamiz x0 1 nuqta hamda x0 2.5 nuqtamiz hamda x0 teng 4 nuqtalarda funksiyamiz lokal maksimum yoki bo'lmasa lokal minimum qiymatlarga erishadi demak bu nuqtalarimizni soni 5 ta bo'lganligi uchun javobimiz 5 ga teng bo'ladi ya'ni minus 4,5 dan 5 oraliqda 5 ta qiymatimizda fx funksiyasining hosilasi 0 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob
Bu variantda joylashgan. 23-chi misol fx funksiyasining x 0 teng 0 nuqtadagi hosilasini toping. Fx shtrix teng bo'ladi. Demak, ko'paytmani hosilasini topishimiz kerak bo'ladi. Dastlab 2x minus 1 darajasida 20 ni hosilasi teng bo'ladi. 20 ko'paytirilgan 2x minus 1 darajasida 19. Endi murakkab funksiya bo'lgani uchun argumentdan hosilob ko'paytirib qo'shimiz kerak bo'ladi. 2x minus 1 ni hosilasi 2 ga teng bo'ladi. Ko'paytirilgan cosinus x plus sinus x ni o'zi qo'shilgan 2x minus 1 ni 20 darajasini o'zi ko'paytirilgan cosinus x ni hosilasi minus sinus x ga teng bo'ladi plus sinus x ni hosilasi cosinus x ga teng bo'ladi. Demak, hosilasini topib oldik. Endi hosilani 0 nuqtadagi qiymatini aniqlaymiz. Buning uchun hosilada qatnashayotgan barcha x larni o'rniga 0 qo'yib chiqamiz. 20 ni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak 40 ga teng bo'ladi. X ni o'rniga 0 qo'yadigan bo'lsak minus 1 darajasida 19 ko'paytirilgan kosinus 0 plus sinus 0 qo'shilgan minus 1 ni 20 darajasi ko'paytirilgan minus sinus 0 qo'shilgan demak kosinus 0 f' 0 barobar demak minus 1 ni 19 darajasi minus 1 ga teng bo'ladi demak minus 40 ko'paytirilgan kosinus 0 da 1 ga teng bo'ladi qo'shilgan sinus 0 da 0 ga teng bo'ladi. Qo'shilgan minus 1 ni 20 darajasi 1 ga teng bo'ladi. Ko'paytirilgan 0 qo'shilgan 1 barobar minus 40. Demak, qo'shilgan 1. Javobimiz minus 39 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob C variantda joylashgan. 24-chi misol fx funksiyasining x 0 teng 3 nuqtadagi hosilasini toping. Dastlab f'x ni topib olamiz. Ya'ni bizda ko'paytmani hosilasi bo'ladi. Birinchi ko'paytuvchini hosilasi. Demak, x kvadrat minus x plus 1 ni hosilasini topamiz. 2x minus 1 ga teng bo'ladi. Ko'paytirilgan x minus 3 ni o'zi qo'shilgan x kvadrat minus x plus 1 ni o'zini yozamiz. Ko'paytiramiz. X minus 3 ni hosilasi 1 ga teng bo'ladi. Endi hosilamizni 3 nuqtadagi qiymatini topamiz. F' 3 teng bo'ladi. X larni o'rniga 3 ni joylashtirib chiqamiz. 6 minus 1 ko'paytirilgan 3 minus 3 qo'shilgan 3 ni kvadrati 9 minus 3 plus 1 barobar. Demak, mana bu ifodaning qiymati 0 ga teng bo'ladi. Qo'shilgan. Demak, 7. Javob 7 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob C variantda joylashgan. 25-chi misol fx funksiya grafigiga x 0 teng 1 nuqtada o'tkazilgan urinmani burchak koeffitsiyentini toping. Urinmani burchak koeffitsiyenti k f'x 0 ga teng bo'ladi. Ya'ni funksiyani hosilasiga urinma o'tkazilgan nuqtani koordinatasini qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, k teng bo'ladi f'x 0. K ning qiymatini topishimiz uchun dastlab funksiyani hosilasini topishimiz kerak bo'ladi. f'x barobar 3 ning hosilasi 0 ga teng, plus 2x ning hosilasi plus 2 ga teng bo'ladi, minus x kvadrat ning hosilasi 2x ga teng bo'ladi. Endi mana shu hosilamizni x0 nuqtadagi qiymatini aniqlaymiz. X0 ning qiymati bizda 1 ga teng bo'ladi. X larni o'rniga 1 ni qo'yadigan bo'lsak 2 minus 2 karra 1 2 ga teng bo'ladi. Javob 0 bo'lar ekan. Bundan kelib chiqadiki, x0 teng 1 nuqtaga o'tkazilgan urinmani burchak koeffitsiyenti k 0 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob D variantda joylashgan. 26-chi misol fx funksiyasining hosilasini toping. f'x barobar 1 taqsim 6 ko'paytirilgan x ni 4-sini hosilasi 4 x ning kubiga teng bo'ladi minus 1 taqsim 9 ko'paytirilgan x ni kubini hosilasi 3 x kvadratga teng bo'ladi. Demak f'x teng bo'ladi x ning kubi ko'paytirilgan demak 2 taqsim 3 minus x kvadrat taqsim 3. Demak to'g'ri javob C variantda joylashgan. 27-chi misol fx funksiyasining hosilasini toping. Dastlab ildizli ifodamizni ratsional ko'rsatkichli daraja ko'rinishida yozib olamiz. X minus 3 taqsim x kvadrat minus 16 ni darajasida 1 taqsim 2 bo'ladi. Endi f'x ni qiymatini topamiz. Darajaning qiymati oldiga tushadi. 1 taqsim 2 ko'paytirilgan x minus 3 taqsim x kvadrat minus 16 darajasida 1 taqsim 2 dan ayiramiz 1 ni minus 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Endi funksiyamiz murakkab funksiya bo'lganligi uchun x minus 3 taqsim x kvadrat minus 16 ni hosilasini ko'paytirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi mana shu bo'linmani hosilasini topib olamiz. X minus 3 taqsim x kvadrat minus 16 ni hosilasi teng bo'ladi. Suratimizni hosilasi 1 ga teng bo'ladi. Maxrajimizni o'zini yozamiz. X kvadrat minus 16 minus x minus 3 ni o'zini yozamiz. Maxrajimizni hosilasi esa 2x ga teng bo'ladi. Taqsim maxrajni kvadrati x kvadrat minus 16 ni qavs kvadrati.
barobar suratimizni soddalashtiradigan bo'lsak, minus x kvadrat plus 6x minus 16 ga teng bo'ladi. Maxrajimizda esa x kvadrat minus 16 ning qavs kvadrati. Demak, f'x teng bo'lar ekan 1 taqsim 2 ko'paytirilgan. Demak, darajadagi minusdan qutiladigan bo'lsak, kasrni surat maxrajini o'rni almashadi hamda 1 taqsim 2 darajani ildiz ko'rinishida yozadigan bo'lsak, suratimizda ildiz ostida x kvadrat minus 16 Maxrajimizda ildiz ostida x minus 3 hosil bo'ladi ko'paytirilgan. Demak, minus x kvadrat plus 6x minus 16 taqsim kvadrat minus 16 ni qavs kvadrati. Demak, to'g'ri javobimiz A variantda joylashgan. 28-chi misol berilgan fx funksiyasini xoslasini toping. f'x teng bo'ladi. Tangens ln x ni xoslasi bu murakkab funksiyani xoslasi qoidasiga ko'ra olinadi. Sababi trigonometrik funksiyani argumentida logaritmik funksiya joylashgan. Tangens ni xoslasi 1 taqsim kosinus kvadratga teng bo'ladi. Demak, 1 taqsim kosinus kvadrat ln x bo'ladi. Endi murakkab funksiya bo'lganligi uchun argumentda joylashgan ln x ni xoslasini ko'paytirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ln x ni xoslasi 1 taqsim x ga teng bo'ladi. Demak, javob 1 taqsim x ko'paytirilgan kosinus kvadrat ln x ga teng bo'ladi. Doğru cevap B variantda joylashgan. 29-chi misol f3x plus 2 funksiyamiz 3x kvadrat plus 4x plus 6 ga teng bo'lsa f' minus 4 ni hisoblang. F' minus 4 ni topishimiz uchun dastlab fx funksiyamizni o'zini topishimiz kerak bo'ladi. Fx funksiyasini topganimizdan so'ng buni xoslasini topamiz va xoslasiga minus 4 ni qiymatini qo'yib bizdan so'ralayotgan ifodani qiymatini hisoblashimiz mumkin bo'ladi. Fx ni topishimiz uchun biz mana bu berilgan funksiyani t orqali ifodalab olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 3t plus 2 teng bo'ladi 3t kvadrat plus 4t plus 6. Endi men fx ni qidirayotganligim uchun mana bu argumentni x ga tenglayman. 3t plus 2 ni x ga tenglayman. Bu yerdan t ni qiymatini topadigan bo'lsam x minus 2 taqsim 3 ga teng bo'ladi. Endi f 3t plus 2 ni o'rniga demak x ni joylashtiraman. Bizda fx funksiya hosil bo'ladi. 3 ko'paytirilgan t ni o'rniga demak x minus 2 taqsim 3 ni qo'yamiz. Demak qavs kvadrati plus 4 ko'paytirilgan x minus 2 taqsim 3 plus 6. Demak fx funksiya teng bo'ladi 3 taqsim 3 ni kvadrati 9 ko'paytirilgan x kvadrat minus 4x plus 4 plus 4 taqsim 3 ko'paytirilgan x minus 2 plus 6. Endi fx funksiyasini xoslasini topamiz. f'x barobar 1 taqsim 3 ko'paytirilgan x kvadratni xoslasi 2x ga teng bo'ladi. Minus 4x xoslasi minus 4 ga teng bo'ladi. Plus 4 taqsim 3 ni o'zini yozamiz. Ko'paytirilgan x minus 2 ni xoslasi 1 ga teng bo'ladi. 6 ni xoslasi esa 0 ga teng. Demak, f'x ni topib oldik. Endi f' minus 4 ni topamiz. Buning uchun x ni o'rniga demak minus 4 ni qo'shimiz kerak bo'ladi. 1 taqsim 3 ko'paytirilgan x ni o'rniga minus 4 qo'yadigan bo'lsam demak minus 8 minus 4 plus 4 taqsim 3 barobar demak minus 12 taqsim 3 plus 4 taqsim 3 umumiy maxraj 3 beradigan bo'lsak minus 12 plus 4 minus 8 ga teng bo'ladi. Demak f' minus 4 ni qiymati minus 8 taqsim 3 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javoblar variantda berilmagan. 30-chi misol berilgan y funksiyasini xoslasini 0 nuqtadagi qiymatini toping. Demak y' 0 ni topishimiz kerak bo'lar ekan. Dastlab ildizli ifodamizni ratsional ko'rsatkich darajaga o'tkazib olamiz. 2x qo'shilgan sinus pi ko'paytirilgan x plus 1 taqsim 2 ni darajasida 1 taqsim 4 bo'ladi. Demak y' barobar 1 taqsim 4. Demak ko'paytirish bo'lib tushadi. 2x plus sinus pi ko'paytirilgan x plus 1 taqsim 2 darajasida 1 taqsim 4 dan 1 ni ayiradigan bo'lsak minus 3 taqsim 4 ga teng bo'ladi. Ko'paytirilgan demak funksiyamiz murakkab funksiya bo'lgani uchun argumentni xoslasini ko'paytirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. 2x ni xoslasi 2 plus sinus ni xoslasi kosinus ga teng bo'ladi. Pi ko'paytirilgan x plus 1 taqsim 2. Demak kosinusni argumentida ham elementar funksiya joylashganligi uchun bu funksiyamiz ham murakkab bo'ladi. Argumentdan hosil olib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni pi ko'paytirilgan x plus 1 taqsim 2 ni hosilasi pi taqsim 2 ga teng bo'ladi. Demak hosilasini topib oldik. Endi y' 0 ni qiymatini topamiz. Barcha x larni o'rniga 0 ni qo'yib chiqamiz. 1 taqsim 4 ko'paytirilgan demak 0 qo'shilgan sinus
x'ni o'rniga 0 qo'yadigan bo'lsak, pi taqsim 2 ga teng bo'ladi. Darajasi da minus 3 taqsim 4 ko'paytirilgan 2 pi plus kosinus pi taqsim 2 ko'paytirilgan, demak pi taqsim 2 barobar 1 taqsim 4 ko'paytirilgan 0 pi plus 1 darajasida minus 3 taqsim 4 ko'paytirilgan 2 pi plus kosinus pi taqsim 2 da 0 ga teng bo'ladi. Barobar 1 taqsim 4 1 ning har qanday darajasi 1 ga teng bo'ladi ko'paytirilgan 2. Javob 1 taqsim 2 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob D variantida joylashgan. 31-misol. Berilgan fx funksiyasining xoslasini toping. Demak f'x barobar 6 ko'paytirilgan x kubni xoslasi 3x kvadratga teng bo'ladi. Minus ln x ni xoslasi 1 taqsim x ga teng bo'ladi. Plus kosinus kvadrat x. Demak daraja oldiga tushadi. Kosinus x darajasida 2 dan 1 ni ayirgan bo'lsak 1 ga teng bo'ladi. Murakkab funksiya bo'lganligi uchun argumentdan ya'ni kosinus x dan xoslab ko'paytirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Kosinus x ni xoslasi minus sinus ga teng bo'ladi. Demak f'x teng bo'ladi 18 x kvadrat minus 1 taqsim x minus 2 ko'paytirilgan sinus x ko'paytirilgan kosinus x barobar 18 x kvadrat minus 1 taqsim x minus mana bu formula bizda ikkilangan burchak ya'ni sinus 2 x ga teng bo'ladi. Sinus 2 x demak to'g'ri javobimiz C variantida joylashgan. 32-misol hosilasi doim o'suvchi bo'lgan funksiyani toping. Demak hosilasi minus cheksizlikdan plus cheksizlikkacha o'suvchi bo'ladigan funksiyani topishimiz kerak bo'ladi. A variantdagi funksiyaga e'tibor qaratamiz. Demak y' teng bo'ladi 1 taqsim 3 ko'paytirilgan. Demak x kubni hosilasi 3x kvadratga teng bo'ladi. Demak y' teng bo'lar ekan x kvadratga. X kvadrat bu kvadrat funksiya grafigi parabola bo'ladi. Mana shu kvadrat funksiyamiz minus cheksizlikdan 0 gacha kamayuvchi bo'ladi. 0 dan cheksizlikkacha o'suvchi bo'ladi. Demak doimo o'suvchi bo'lmas ekan. B variantga o'tamiz. B variantdagi funksiyamizning hosilasini topamiz. y' teng bo'ladi minus 1 taqsim 3 ko'paytirilgan x kvadratni xoslasi 2x ga teng bo'ladi. Demak minus 2 taqsim 3x. Demak bu bizda chiziqli funksiya. Chiziqli funksiyani burchak koeffitsiyenti manfiy bo'lganligi uchun bu funksiyamiz doimo kamayuvchi bo'ladi. Doim kamayuvchi funksiya bo'ladi. Demak bu variant ham bo'la olmaydi. C variantga o'tamiz. y' teng bo'ladi 1 taqsim 2 ko'paytirilgan x kvadrat hosilasi 2x ga teng bo'ladi. Demak y' funksiyamiz ya'ni hosilamiz x ga teng bo'lar ekan. X chiziqli funksiya burchak koeffitsiyenti ya'ni k musbat bo'lganligi uchun mana shu funksiyamiz doimo o'suvchi bo'ladi. Demak C variant bizda qanoatlantiradi. Endi D variantga o'tamiz. y' ni topadigan bo'lsak minus 1 taqsim 2 ko'paytirilgan 2x barobar minus x ga teng bo'ladi. Chiziqli funksiya burchak koeffitsiyenti manfiy bo'lganligi uchun bu doim kamayuvchi bo'ladi. Demak bu bizda savolimizdagi javobni qanoatlantirmaydi. Demak to'g'ri javob C variantida joylashgan ekan. 33-misol minus 1 va 5 oralig'ida fx funksiyasining hosilasini grafigi berilgan bo'lsa fx funksiyasining o'sish oralig'ini toping. Demak chizmaga e'tibor qaratamiz. Chizmamizda fx funksiyasining hosilasini grafigi tasvirlangan. Savolda fx funksiyasining o'sish oralig'i so'ralmoqda. Fx funksiyasining o'sish oralig'i bu f'x katta yoki teng 0 sharni qanoatlantiruvchi x ning oraliqlari hisoblanadi. Demak funksiyasining hosilasi 0 dan katta bo'lishi kerak. Biz chizmamizda funksiyasining hosilasini grafigi tasvirlangan. Demak hosila musbat bo'lishi uchun grafigimiz x o'qini yuqori qismda joylashgan bo'lishi kerak. Demak biz shunday x ni oraliqlarini topishimiz kerak ekanki, mana shu oraliqlarda funksiyani grafigi x o'qini yuqori qismda joylashgan bo'lishi kerak ekan. Bu oraliq bizda minus 1 dan 2 gacha bo'ladi. Birlashma hamda 4 dan 5 gacha bo'ladi. Sababi mana shu oraliqlarda f'x funksiyamizning grafigi x o'qini yuqori qismda joylashgan. X o'qini yuqori qismda joylashganligi uchun hosilamiz musbat bo'ladi. Hosila musbat bo'lgandan keyin fx funksiyamiz o'sish oralig'i hisoblanadi. To'g'ri javob A variantida joylashgan. 34-misol agar f3x minus 2 taqsim 3 funksiyamiz x plus 1 taqsim 2 ga teng bo'lsa, bu holda fx plus 2 funksiyani hisoblang. Endi bizga berilgan funksiyani dastlab t orqali ifodalab olamiz. Demak f 3t minus 2 taqsim 3 barobar t plus 1 taqsim 2. Demak bizda argumentda x plus 2 joylashgan bo'lishi kerak. Demak biz argumentimizni x plus 2 ga tenglaymiz. 3t minus 2 taqsim 3 barobar x plus 2. Endi bu tenglikdan t ni qiymatini topamiz. Proporsiya qilib yuboramiz. 3t minus
2 barabar 3 x plus 6 birden 3 tane kıymetini topladığımızda 3 x plus 8 teyim boladı. Demek tane kıymeti teyim boladı. X plus 8 taksım 3 ke. Şimdi f 3 te minus 2 taksım 3 ne oranı demek x plus 2 ne cevaplaştıramız. Demek f x plus 2 funksiyamız teyim boladı. Tane oranı x plus 8 taksım 3 ne cevaplaştıramız. Koşulgen 1 taksım 2. Demek suratımız umumahraç 1 paramız 3 boladı. 3x plus 8 plus 3 taksım 2 barabar. Demek 3 mahraç geçişlerdi. 3 kere 2 6. 3x plus 11. Demek fx plus 2 funksiyamız teyim bularken 3x plus demek ona göre dondur buladı. 3x plus 11 taksım 6 ge. Doğru cevap demek bu variantta cevaplaşken. 35. misal f 3x minus 2 taksım 3 funksiyamız x kvadrat minus 3x ke teyim bolsa f strih 19'ın kıymetini topşımız gerek. Bunun için dastlab fx funksiyonu özünü topu balışımız kolayrak buladı. Fx funksiyonu özünü topu balıp sonra bunu xaslasını topamız ve xaslası 19'ın kıymetini cevaplaştırıp bizden sorulukken ifadanın kıymetini xaslaşımız mümkün buladı. Fx'ini topşımız için dastlab funksiyamızda tavakkal ifadalı başımız gerek buladı. Demek 3 t minus 2 taksım 3 barabar t kvadrat minus 3 t. Demek argumentimiz x'ye teyim buluş gerek. 3 t minus 2 taksım 3 barabar x. 3 t minus 2 teyim buladı 3 x'ye. 3 t teyim buladı 3 x plus 2'ye. Birden t'nin kıymetini topladığımı bulsak x plus 2 taksım 3 teyim buladı. Demek f mana bu ifadanın oranı demek x'ni cevaplaştıramız. Fx teyim bularken t'nin oranı x plus 2 taksım 3'ni cevaplaştıramız. Demek x plus 2 taksım 3'ni kalsı kvadratı minus 3 köpaytırılgan x plus 2 taksım 3. Mana fx funksiyonu özünü topu bulduk. Şimdi f'x'ni topşımız gerek buladı. F'x barabar derece olduğu geçişledi. 2 köpaytırılgan x plus 2 taksım 3 derecesi de 2'den 1'e yakın olsak 1 buladı. Köpaytırılgan argumenttan hasılap köpaytır koşumuz gerek buladı. X plus 2 taksım 3'üne hasılası 1 geteyim buladı. Minus 3 köpaytırılgan x plus 2 taksım 3'üne hasılası 1 geteyim buladı. Barabar demek 2 köpaytırılgan x plus 2 taksım 3 minus 3. Demek hasılarını açıp çıkartıgın bulsak 2x plus 4 taksım 3 minus 3 geteyim bularken. Şimdi bizde f'19'un kıymeti sorulgan. X'in oranı 19'unu cevaplaştıramız. 2 köpaytırılgan 19 minus 3 plus 4 taksım 3'ünü 1 bütün 3'ten 1 koyunuşta alışımız mümkün buladı. Barabar 2'ni 19'a köpaytıradığımızda 38 geteyim buladı. 38'dan 3'ünü ayırsak 35 geteyim buladı koşulgan 1 bütün 3'ten 1. Koşadığım bulsak cevap 36 bütün 3'ten 1 geteyim bularken. Doğru cevap variantlarda verilmegen. 36. misal verilgen y teng x plus 2'nin kvadratı ve y teng 2 minus x kvadratı funksiyalarının grafikleri bitta umumi nuqtaga ve mana şu nuqtada bitta umumi urulmaga ega. Şu urulmani tenglamasini yozing. Oq rangli parabolamiz y teng x plus 2 qavs kvadratı funksiyanın grafiki hisoblanadi. Yashil rangli parabolamiz y teng 2 minus x kvadrat funksiyanın grafiki hisoblanadi. Ko'k rangli to'g'ri chizig'imiz mana shu funksiya grafiklariga umumiy nuqtasiga o'tkazilgan urinmani grafiki hisoblanadi. Mana shu urinmani tenglamasini tuzishimiz kerak. To'g'ri chiziqni ifodalovchi funksiyamiz y teng kx plus b ko'rinishida bo'ladi. Demak, k va b koeffitsentlarini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Dastlab mana bu ikkita funksiyamiz uchun umumiy nuqtani aniqlab olamiz. Buning uchun funksiyalarimizni tenglashtirib yuborishimiz kerak bo'ladi. X plus 2 ning qavs kvadrati teng bo'ladi 2 minus x kvadratga. X kvadrat plus demek 4x plus 4 barabar 2 minus x kvadrat. 2x kvadrat plus 4x plus 2 teyim buladı 0'ge. Tenglikni ikkala tomon 2'ye bo'lib yuboramiz. X kvadrat plus 2x plus 1 teng 0. X plus 1'ni qavs kvadratı teng buladı. Demek 0'ge. Bir yerdan x'ni qiymatini topadigan bo'lsak minus 1'ge teyim buladı. X minus 1'ge teyim bo'lganda ikkita funksiyamiz ham demek 1'ge teyim buladı. X minus 1 teyim olganda y 1 teyim olarken u mana bu nuqtani ifodalab beradi mana shu koordinatalar. Endi
K'ni qiymatini topishga harakat qilamiz. Urinmani burchak koeffitsiyenti k teng bo'ladi f'x 0 ga. x 0 bu urinma o'tkazilgan nuqtani koordinatasi, bizda x 0 ning qiymati minus 1 ga teng ekan. Demak, ikkala funksiyamizning hosilasini topib olamiz. y' birinchi yuqoridagi funksiyamizning hosilasi 2x plus 4 ga teng bo'ladi. Pastdagi kvadrat funksiyamiz hosilasi minus 2x ga teng bo'ladi. x 0 ni qo'yadigan bo'lsak, ikkala holatda ham qiymatimiz 2 ga teng bo'lar ekan. Bundan kelib chiqadiki, burchak koeffitsiyentimiz 2 ga teng bo'ladi. y teng 2x plus b ko'rinishida bo'ladi. Endi mana bu ikkala kvadrat funksiyamiz uchun umumiy nuqta minus 1 u 1 koordinatali nuqta edi. Mana shu nuqtadan to'r chizig'imiz ham o'tadi. Demak, mana bu to'r chizig'imiz minus 1 u 1 nuqtadan o'tadi. Bu degani y 1 bo'lgan 1 bo'lishi uchun x minus 1 ga teng bo'ladi. X o'rniga minus 1 qo'yadigan bo'lsak minus 2 plus b. Bu yerdan b ni qiymatini topadigan bo'lsak 3 ga teng bo'ladi. Demak, javob y teng 2x plus 3 ko'rinishida bo'lar ekan. Urinmamizni tenglamasi to'g'ri javob D variantda joylashgan. 37 misol y funksiyamizni hosilasini toping. y' teng bo'ladi. ln x ni hosilasi 1 taqsim x ga teng bo'lar edi. Demak 1 taqsim 4 x ni 4-tinchisi plus 17 bo'ladi. Funksiyamiz murakkab funksiya bo'lganligi uchun argumentimizdan hosila olib ko'paytirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak 4 x ni 4-tinchisi plus 17 ni hosilasini topamiz. 4 ko'paytirilgan x ni 4-tinchisi hosilasi 4 x ni kubiga teng bo'ladi. 17 ni hosilasi 0 ga teng bo'ladi. Demak y' teng bo'ladi 16 x ni kubi taqsim 4 x ni 4-tinchisi plus 17 bo'ladi. To'g'ri javob demak B variantda joylashgan. 38 misol fx funksiyasining hosilasini toping. Demak f'x teng bo'ladi ln x ning hosilasi 1 taqsim x ga teng bo'ladi plus, demak y darajasi x ko'paytirilgan cosinus x ni ko'paytmani hosilasiga ko'ra aniqlaymiz. Y darajasi x ning hosilasi y darajasi x ga teng bo'ladi ko'paytirilgan cosinus x ning o'zi qo'shilgan y darajasi x ning o'zi ko'paytirilgan cosinus x ning hosilasi minus sinus x ga teng bo'ladi. Qo'shilgan x kvadratni hosilasi 2x ga teng bo'ladi. Demak, soddalashtirib olamiz. f'x barobar 1 taqsim x, x ni minus 1 darajasiga teng bo'ladi. Plus y darajasi x ni qayerdan tashqariga olib chiqadigan bo'lsak, cosinus x minus sinus x hosil bo'ladi qavs ichida. Plus 2x. Demak, to'g'ri javob variantlarda berilmagan. E'tibor qaratamiz, hosila topilganda hech qachon plusi bo'lmaydi. To'g'ri javob mana bunday ko'rinishda bo'ladi. 39 misol fx funksiyasining hosilasini toping. Dastlab fx funksiyamizda ildizli ifodalarimizni ratsional ko'rsatkichli daraja ko'rinishida yozib olamiz. Demak x ni 7-chi darajasi plus 3 ko'paytirilgan x darajasida 5 taqsim 2 plus 4 x ni kubi plus 6 ko'paytirilgan x darajasida minus 1. Endi bemalol hosilani topishimiz mumkin. f'x teng bo'ladi 7 x ni 6-chisi plus 3 ko'paytirilgan 5 taqsim 2 demak oldiga tushadi. X darajasida 5 taqsim 2 dan 1 ayiradigan bo'lsak 3 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Plus 4 ko'paytirilgan 3 x kvadrat plus 6 ko'paytirilgan minus 1 oldiga tushadigan bo'lsa x darajasida minus 1 dan 1 ayiradigan bo'lsak minus 2 ga teng bo'ladi. Demak f'x teng bo'ladi 7 x ni 6-chisi plus 15 taqsim 2 demak ildiz ostida x ni kubi plus 12x kvadrat minus 6 taqsim x kvadratga teng bo'ladi. Yana biroz soddalashtiradigan bo'lsak f'x teng bo'ladi 7x ni 6-chisi plus 15 taqsim 2 ko'paytirilgan x ildiz ostida x plus 12x kvadrat minus 6 taqsim x kvadrat. Demak to'g'ri javob mana bunday ko'rinishda bo'ladi. To'g'ri javob variantlarda berilmagan. Hosilamizda hech qachon plusi mavjud bo'lmaydi. Hosil olganda s bo'lishi mumkin emas. 40 misol fx funksiyasining x 0 teng 0 nuqtadagi hosilasini hisoblang. Dastlab fx funksiyamizda qatnashayotgan ildizli ifodamizni ratsional ko'rsatkichli daraja ko'rinishida yozib olamiz. X kvadrat minus 2x plus 4 ko'paytirilgan x kvadrat plus 9 darajasida 1 taqsim 2. Demak f'x teng bo'ladi. Ko'paytmani hosilasi formulasidan foydalanamiz. Birinchi ko'paytuvchini hosilasi 2x minus 2 ga teng bo'ladi. Ko'paytirilgan ildiz ostida x kvadrat plus 9 ni o'zini yozamiz. Qo'shilgan birinchi ko'paytuvchini o'zi ko'paytirilgan. Demak, mana bundan hosil oladigan bo'lsak 1 taqsim 2
Demek oldu geçiyordu köpaytırılgan x kvadrat plus 9 derecesinde 1 taksım 2'den 1 nereye deyken bulsak minus 1 taksım 2'ye deyken buladı ve argumenttan hosilab köpaytırıp koşumuz gerek buladı çünkü mürekkep funksiyonu x kvadrat plus 9'nı hosilası 2x'ye deyken buladı. Demek f' 0'nı topa deyken bulsak x'ların oranına 0'nı cevaplaştıramız x'ın oranına 0 koyu deyken bulsak minus 2 köpaytırılgan ildiz hosilası da 9 plus. Demek 0'nı koyduğum olsak 4 köpaytırılgan 1 taksım 2'ni 2'ye köpaytıra degen bulsak kısar keder. Bunun x'in oranına 0 koyduğum olsak bunun köpaytma 0'ye teyin bölüp keder iken. Demek cevap minus 2 köpaytırılgan 100'lası 9'nı kıymatı 3'ye teyin bölüp. Cevap demek minus 6'ya teyin bölüp iken. Doğru cevap B variantta cöyleşken. 41. misal y deyin x plus 3 taksım x minus 4 funksiyonu kamayış aralığını görsatın. Funksiyonu kamayış aralığını tapışımız için onun hasılasını küçük yok deyin 0'dan kılıp şaşımız gerek buladı. Bana şu tensizlikini geçimi bize kamayış aralıklarını ifade edip beradı. Demek hasılasını topu bulamız. Bölünmenin hasılası formasından faydalanmamız. X plus 3'nin hasılası 1'e deyin buladı. Köpaytırılgan x minus 4'ün özü ayrılgan x plus 3'ünü köpaytıramız. X minus 4'ünün hasılası yani 1'e. Taksım x minus 4'ünün kavs kvadratı. Sadalaştırıp olamız. Mahracımızda x minus 4'ünün kavs kvadratı. Suratımızda kavslarını açıp sadalaştırdık olsak. Minus 7'ye teyin buladı. Demek bana şu hasılamızda küçük ök teyin olan kılıp şaşımız gereği buladı. Tensizlik nikkele tamamını minus 1'ye köpaytırıp olamız. T taksım x minus 4'ünün kavs kvadratı. Tensizlik işaresi harama karşısında zeyret. Katta ök teyin 0'dan. Demek 7 müspat son x minus 4'ünün kavs kvadratı doyma müspat son buladı. Mahraj 0'ye teyin buluşum kumaz. Demek müspat son müspat son müspatı doyma müspat buladı. Demek tensizlik x'nin her kandı kıymatı da müspat buladı. Fakat yine mahraj 0'ye teyin buluşum mümkün emez. Demek x minus 4 teyin emez 0, x teyin emez 4. Demek cevabımız minus çeksizlikten 4 geçe hem de 4'dan plus çeksizlik geçe aralıkta funksiyamız kamayuvchi bo'ladi. Doğru cevap demek D variantda joylashgan. 42. misol fx teng logaritm sinus x asosga ko'ra cosinus x funksiya berilgan bo'lsa f' pi taksim 4'ni hisoblang. Dastlab funksiyamızni shaklini ozgina o'zgartirib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni asosini o'zgartiramiz. Logaritm funksiyasi xossasidan foydalanamiz. Ya'ni logaritm asosga ko'ra b teng bo'ladi. Asosni c ga o'zgartiradigan bo'lsak, logaritm c asosga ko'ra b taqsim logaritm c asosga ko'ra a ga teng bo'ladi. Demak, fx funksiya teng bo'lar ekan, asosimizni y ga o'zgartiramiz. Shunda ln hosil bo'ladi. Ln cosinus x taqsim ln sinus x funksiyaga o'zgarib qoladi funksiyamiz. Demak, shaklini o'zgartirib oldik. Endi bemalol funksiyamizning hosilasini topishimiz mumkin bo'ladi. f'x teng bo'ladi. Bo'linmaning hosilasidan foydalanamiz. Demak, suratimizning hosilasi ln cosinus x hosilasi 1 taqsim cosinus x. Cosinusdan hosilab qo'yamiz. Murakkab funksiya bo'lganligi uchun minus sinus x ko'paytirilgan mahrajimizning o'zi ln sinus x. Ayrılgan suratımızın özünü yazalımız ln cosinus x köpaytırılgan mahrajımızın hosilası 1 taksım sinus x sinustan hosilab köpaytırıp koyamız cosinus x taksım demek ln sinus x'ni kals kvadratı. Devam etmemiz. Sadalaştırıp olamız. Demek sinus taksım cosinus tangens keteyim var. Minus tangens x köpaytırılgan ln sinus x minus katangens x köpaytırılgan ln cosinus x taksım ln sinus x'ni kals kvadratı. Demek f' pi taksım 4'ni hisoblaymiz. Barobar. Demek x'ların o'rniga pi taksım 4'ni koyamız. Demek 45 gradusda mana bu trigonometrik funksiyamizning qiymatlarini aniqlaymiz. Tangens 45 gradusda 1'ga teng bo'ladi. Demek minus 1 köpaytırılgan ln sinus 45 yani sinus pi taksım 4'da ildiz ostida 2 taksim 2'ye teyim oladı. Minus katangens pi taksim 4'de 1'ye teyim oladı. Ln cosinus pi taksim 4'de ildiz ostida 2 taksim 2'ye teyim oladı. Ln demek sinus pi taksim 4'de ildiz ostida 2 taksim 2'ye teyim oladı. Kavs kvadratı. Barobar demek minus 2 ln ildiz ostida 2 taksim 2 taksim ln ildiz ostida 2 taksim 2'ni kavs kvadratı. Barobar minus 2 taksım ln ildiz ostida 2 taksım 2 teng bo'ladi. Minus 2 taksım
ln ildiz ostida 2 ga qisqartirib yuboradigan bo'lsak 1 taqsim ildiz ostida 2 bo'ladi. Barobar minus 2 taqsim ln 2 darajasida minus 1 taqsim 2 ko'rinishida bo'ladi. Barobar demak derece ko'rsatkichini oldiga tushirishimiz mumkin bo'ladi. Minus 2 taqsim minus 1 taqsim 2 ln 2 ga teng bo'ladi. Demak soddalashtiradigan bo'lsak minus bilan minus plus bo'lib ketadi. 4 taqsim ln 2 ga teng bo'ladi. Demak logaritm y asosga ko'ra 2. Y bilan 2 ni o'rnini almashtiradigan bo'lsak, ya'ni asos va argumentni o'rnini almashtiradigan bo'lsak, 4 ko'paytirilgan logaritm 2 asosga ko'ra y ga teng bo'ladi. Demak to'g'ri javobimiz D variantida joylashgan.